Ha, bizoni ham ortamiz. Assalomu alaykum, hurmatli chorva xalq obunachilari. Bugungi sanamiz 21 fevral haftani seshanba kuni. Rossiyskiy sigirimiz sotildi, baholasa Surxondaryo sho'rchiga. Mana hurmatli obunachilar. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani. Madaniyatda joylashgan firmamizda rekord nomli firmamizdan sotiladigan sigirlarni video obzor qilamiz. Ko'rib o'zingizga baho berasizmi? Daholasa. Ketyapti mana, ketyapman u. Sigirlar ko'p sotiladigan hurmatli obunachilar. 90'lı bilan 049 65 65 rakamga 93'lı bilan 002 57 57 rakamga qo'ng'iroq qilsangiz mana sementallar 10 bola hamma yo tuqqa mana 10 bola 25 litrdan 35 litr sut beradigan sementall sigirlarimiz bor. Sotuvimizda mana bu sigirlar juda ham ko'p. Bu sifat. Mana ko'chaga chiqaramiz. Xudo xolasa Surxondaryo sho'rchiga sotildi mana. Mana bolasi. Bu qachon bolasi? Bu qachon? Sog'ilibdi bu yo? Ha, sog'ilgan. Sog'ilgan variant. Tayyor, xudo xolasa. Kevrasida hurmatli obunachilar, mollar juda ham ko'p. Sifatli, zo'r. Hamas. Sigir 22 milyonga Surxondaryoga sotildi Sho'rchi tumaniga. Xohlasa u yerdan video obzor chiqaramiz davomini. Sho'pir akamizni ammo